Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun 11 may, haftani bozor kuni, To'rtko'l mashina bozorindamiz. Sizlar bilan birgalikda narx navolarni ko'rib, tanishib chiqamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qanasa, videolarimizni boshlaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat. Do'stlar, Nexia 1 avtomobili 97 yil ekan. Yurgani aniq emas deydi уже. Lekin arzon bahoda aytib turibdilar. Tikoni bahosida beraman deydi. Ko'rib turibsizlar mashina ahvolini. Salon qismi, chexollari bor. Nimachi bor ekan? Metallari bor. Metani bor ekan. Motor yaqinda remontlandi. May yemaydi. Puli? Puli 19 million. Kelishamiz. 19 million, kelishiladi. Tamam. Necha so'm kelishasan? Bir so'm qaytib beraman. Generalida o'zi. Yana kelishtirasan bitta. Ustida gaplashamiz. Ustunda gaplashamiz. Tamam. Telefon nomer? 88 659 75 80. 75 80. Nexia 2 avtomobilimiz ham bor ekan, do'stlar. 9 yil. 2009 yil, yurgani? Gibrid, 460 ming. 460 ming yurgan, Sonus gibrid. 100 ming qaytamiz. Yana состояния lari, yurgani o'ziniki deydi. Motor may yemaydi. Motori moy yemaydi ekan. Metallari bor. Metallari bor. Puli? 40 aytib turibman. 1 so'm qaytib beraman. 40 million. 1 so'm qaytib. 30 millionlara bitami takiz? Yo'q. 35 kam. 35 ham bitmaydi. 1 so'm qo'ysa beruvim mumkin. 35 ga bitadi. 35 dan 1 so'm ko'tarsa. Puli? Bu 40, shu kelishamiz bu. Xo'p, telefon Yetmagandan 1 oy turib beraman, 1,5 oy. Telefon nomer? 90dan, ey, 88lik 659 75 80. 75 80, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz Cobalt avtomobili. Motor qismlari, 2023 yil ekan mashinamiz. Yurganlari 56 399 deydi. Poliklari bor. O'zini заводской чехол larida turibdi mashinamiz. Avtomat korobka. Puli necha aytamiz, usta? 142 aytamiz. 142 sal qimmat bu. Qimmatmi? Sal qimmat bu. To'rtinchi поколение, metan. Sal kelishtirib ayting. 35lara takiz bitami? 140 bo'lsa beramiz. 140. Telefon nomeringiz? 33lik 33lik 318 318 90 97. 90 97. Mashin Beruniyniki. Beruniyniki. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz, do'stlar, Nexia 2, 2009 yil ekan. Donus motor. Salonni holatlari ko'rib turibsizlar. Чехол lari bor, poliklari bor. Holati yaxshi. Ozgina zanglari bor ekan. Ballonlari toza ekan. Yurgani 200 mingdan ziyod deydi. 19 million. 37 million aytib turibdilar. Kelishiladi. Telefon nomer? 88lik 659 75 80. Shu nomerga 75 bo'lamiz. 80, shu nomerga bog'lanaverasizlar. Arzon narxda mashina qarab yurganlar uchun. Voy, mala korobka berasiz. Mashina javob. Yaxshi. Navbatdagi mashinamiz ham, do'stlar, Nexia 2 avtomobili. Motor holatlari ko'rib turibsizlar. Somis ekan, yurganlarni 250 ming dedi. Mashin Beruniyniki. Состояния si, salon, чехол lari bor. Poliklari bor. Mashina нормальный состояние da. Ballonlari ozroq yurib beradi ekan. Hop. Pulini aytamiz, do'stim. Bahasini 55 deb turibmiz. 50 ming so'm bo'lsa 55 beraveramiz. qimmat. 50 ming so'm bo'lsa beraveramiz. 47. Zvon to'rsizlar, kelishamiz. Telefon nomer? 90dan 593 98 18. 98 18, aloqa chiqarasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Nexia 3, 2020 yil ekan. Почти 200 ming kilometr yurgan. Salon holatlari, motor hammasi bor. Чехол lari bor. Poliklar tashalgan. Mashinamiz yaxshi состояние da. Balonlar ham toza ekan. Pulni ayting, usta. 108 million aytamiz. 108 million. Metani 4, balon toza. Bo'ladi 17. Telefon o'zinglar gaplashamiz. 8 102. Yo'q, berilmaydi. 105dan deb. 105dan narida. Telefon nomer? 99 772 772 40 17. 40 17. Mashina 4 yilniki. Telefon. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Spark, 2011 yil ekan. Ballonlari toza. 198 ming kilometr yurgan ekan mashinamiz. Holatlari yaxshi. Чехол lari bor, poliklari bor. Ko'raverasizlar. Narxi necha so'm ekan? 60 million aytamiz, yaxshi. 60 million. Kelishgandan nechalik kelishamiz? 1,5 so'm qaytib beramiz, yo'q, to'g'ri. Mashinada расход yo'q. 11. Telefon nomer? Расход yo'q. Motorlari remont bo'lgan, tayyor. Обкатка dan chiqdi. Обкатка dan chiqib turibdi ekan. Telefon nomer? 97lik 822 24 24. 24 24, shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Cobalt avtomobili Midnight. Salondan chiqib kelib turibdi ekan. Avtomat коробка. Salondan chiqqan bo'lsa shunday turibdi, o'zgartirish kiritilmagan. Mashinamiz paket. Usta, necha so'm aytamiz? 162. Kelishtiramizmi? Ozroq kelishtiramiz ekan. Nechalik kelishtiramiz? 55 lira bitami? Yo'q. Naq 60 bo'lsa beramiz. Naq 60 bo'lsa beriladi ekan. Telefon nomer? 94 204 78 78. 78 78, aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Spark, 2018 yil ekan. Metan gazlari bor. Yurgani 101 ming dedi. Shu yerda kremda ozgina пятно si bor ekan. Ko'rib olaverasizlar. Mashinamizni ichi, чехол lari bor, poliklari bor. Mashinamiz нормальный состояние da. Ballonlar ham yurib beradi ekan. Pulni necha aytamiz, usta? 85. 85. Nechalik kelishtiramiz? Kelishamiz, bu kelasizlar, kredit ham chiqarib beramiz. Kredit necha so'm bilan chiqadi ekan? Kreditami? Hı. Krediti 10 atrofi ketib boradi. 10 million bilan. 10 million bilan kredit ham chiqadi ekan. Telefon nomeringiz? 90lik 703 40 93. 40 93. Ha. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Matiz Best ekan. Motorlari yaqinda remont bo'lib tayyor ekan, metan gazlari bor. Mashinamizni yurgani 186 ming. Poliklari bor, chexollari bor. Нормальный состояние da. 4 balon toza ekan. Buni aytamiz, do'stim. 35 million. 30 millionlara bitib borami? Telefon aytaversin. Telefon aytaveradilar. Telefon nomer 93 93 416 416 85 00. 85 00. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Cobalt Midnight Kinda Blue degan rangda. Mashinamiz toza, yaqinda salondan chiqqan ekan. 90 kilometr yurib turibdi. Hamma yeri paketda turibdi. Avtomat korobka. 158 million. 158 million aytamiz. Kelishilamiz. Telefon nomer 88 88 748 748 76 66. 76 66. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Do'stlar, Captiva avtomobili. Captiva 1 ekan, 2 atilgan, 2009 yil. Yurganicha dedingiz? 100 ming. Yurgani 100 ming ekan. Balonlari toza. Salonni ko'rib olaverasizlar. Chexollari кожаный, poliklari bor. Narxini necha aytamiz? 115 115 milyon. Kelishiladi. Gelişe. Mashin propanda dedingiz. Aman. Qanchalik kelishamiz? 107, 106 bitib borami? Bitadi. Naqd pul bo'lsa bundan ham kelishamiz. Naqd pul bo'lsa undan ham kelishiladi ekan, do'stlar. Telefon nomeringiz 93lik 93 442 442 90 97. 90 97. Shu nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz Nexia 2 avtomobili. 9 may yuribdi. 2014 yil ekan. Yurganlar 160 ming. 4 dana toza balonlar qo'yilgan. 4 pokoleniya metanlari bor ekan. 4 eshigida, kapotinda shumkasi bor ekan. Mers rulla qo'yilgan, aqua print tablolari o'zgargan ekan. Poliklari bor, chexollari toza ekan. Registratori qoladi ekan. Antiradar ne? Antiradar ham o'zida qoladi ekan, do'stlar. Bularni necha aytamiz? Bularni 65 deymiz, kelishamiz. 65 million. Ava. 855 lara bitami? Yo'q. 65 dan ozroq qaytib beramiz. Mashina garantiya beramiz. Oldin kapotda kraski bor. Qayerda javob, пробег, kuzov boshqa yerda tekshirtirib olaversinlar. Yaxshi. Telefon nomer? Telefon nomer 91lik 268 08 08. 08 08. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Do'stlar, avtomat korobka Cobalt 2024 yil ekan. 55 ming yurgan, 4 dana toza balon qo'yilgan. Bu Midnight emas, lekin Midnight atilgan. 2024, 55 ming yurgan. Poliklari bor, chexollari bor, mashin tayyor. Yurgani 55 ming. Metanlari bor, hammasi bor ekan. Pulini ayting. Puli 57, kelishamiz. 57, kelishamiz. Telefon nomeringiz? 94 455 455 72 00. 72 00. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Mexanika so'raganlar uchun mexanika Cobalt 2024 yil ekan bu. Hamma заводской turibdi ekan. Andijondan haydab kelgan ekanlar. Shu bo'yicha turgan ekan. Yurgani 1805 kilometr. Salondan chiqqan bo'lsa shunday turibdi ekan. O'zgartirish kiritilmagan. Mashinamiz mexanika. Pulni ayting. O'sha 163 bo'lsa beramiz. 163. Telefon nomeringiz? 94 455 455 72 00. 72 00. Do'stlar, Damas avtomobili 2024 yil ekan, счёт справки, paket. Yurganlari 872 kilometr, полик i bor ekan. Заводской чехол larda turibdi. Mashinamiz tayyor. Metan setan hech narsa qo'yilmagan ekan. Bahosini aytamiz. Bahası 95 bilan gelişemiz. 890 88 lira bitib boradimi? 88 emasdan gelişemiz. Kelaversin. Klient 90'lara üstünde bitadi. gelişemiz, Xudo xohlasa. Telefon nomeringiz? 90 bilan 703 77 75. 77 75. 93 703 75 77. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Belki mashinalar ham bor. Malibu, Cobalt, Tracker, Captiva hammasidan bor. Cobalt qancha yil ekan? 25 счёт справка bor. 2025. 2025. Счёт справка da style varianti. Yurmagan bu salonda. Ha, o'zgartirishlar kiritildi bunga. Nechta o'zgartirish? O'zgartirishlar kiritilmagan. 70 kilometr yuribdi. Salondan to'g'ri kelib turibdi ekan, do'stlar. Yurgani 95 kilometr, avtomat коробка. Haberi paketimda turibdi. Buni narxini necha aytamiz? 162 million. Kelishib beriladi. Gelişemiz üstünde. Счёт справка ekan. Malibu? Malibu 180 milyon. 4. поколение metani bor. Euro. Ходовой lar Mercedes ходовой ishlangan. Bosh balon. Краска lar родной. 100%, puli 180 million, kelishib beraman. Nechanchi yil? 2013. 2013, yurgani? Yurgani 38 ming пробег. 38 ming пробег. Evet. Nomeringizni ham aytib qo'ying yana. 90 703 77 75, 93 703 75 77. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Malibu birni ishqibozlar ham ko'p. Yana ko'raverasizlar. 38 ming kilometr yurib turibdi ekan mashinamiz. Mexanika. Lyuklari bor. Ko'raverasizlar. Do'stlar, Gentra avtomat коробка, qora rangda. 4 dana bo'sh baloni bor ekan. 2023 yil. 8000 yurib turibdi ekan mashinamiz. Полик lari bor. Magnitofonlar bor. Заводской чехол larda lyuklari bor. Gentra qiziqadiganlar uchun. Pulini necha aytamiz, do'stim? 210, kelishib beramiz. 210 million, kelishiladi. Telefon nomer? 95 905 0003. 0003. Do'stlar, Cobalt avtomobili style variantda, bir kunlik mashina ekan. Paketda turibdi, hamma magnitofonlari bor. Bir kunlik mashina. Ko'raverasizlar. Pulini necha aytamiz, usta? 58 aytib beramiz. 58. Ha. Bo'ladigan yerimi yo kelishiladimi? Kelishiladi, undan ham qaytiladi. 158 dan ham kelishiladi ekan, do'stlar. Telefon nomeringiz? 93 93 770 770 12 12. 12 12. Ko'ringlar, do'stlar, variant. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Spark avtomobili 2017 yil ekan, 96 ming yurgan. Bo'sh balonlari. Заводской чехол larida полик lari bor. Pulni ayting, usta. Puli 85 million so'm deb turibmiz. 85. Kelishiladi. Naqd bo'lsa kelishamiz. Duray bo'lsa, duray ham kelishib beramiz. Barter ham bor. Telefon nomeringiz? 88lik 656 90 00. 90 00. 2021-yil Sparkimiz yurgancha dedingiz? 91. 91 ming yurgan. Metanlari bor. Detanlari bor. Kraskasi? Kraska bir detalında пятно si. Nenda dedingiz? Arka eshigida o'ng taraf. Arka eshigida пятно si bor ekan. Кнопка без подогрев сиденья, видеорегистратор hammasi bor. Poliklari bor, чехол lari заводской da turibdi ekan, do'stlar. Mashinamiz состояние si законный. Nerida kraskasi? Ha, o'ng taraf, arka Yerinden cho'llandi. Пятно si bor ekan. Pulini necha aytamiz? Puli 105, kelishamiz. 105. Sal qimmat emasmi? Ustida kelishamiz, barter kredit bo'ladi. Ustunda kelishiladi. Telefon nomeringiz? 93 204 0008. 0008. Ko'rarasizlar. Do'stlar, Matiz avtomobili 2013 yil ekan. Metallari bor. Yurgancha dedingiz? 97 ming. 97 ming yurib turibdi ekan. Metallari bor. Poliklari, чехол lari. Mashinamiz 97 ming, почти 98 ga yaqinlashib qolibdi. Kraskasinchi? Kraskisi 2-3 detalında bor, частичный. 2-3 detallar bor. Pulini necha aytasiz? 45 dan kelishamiz. 45 aytadi, kelishiladi. Nima kelishiladi. Telefon nomeringiz? 91lik 266 06 86. 06 86. Ko'rarasizlar, do'stlar. Do'stlar, Spark avtomobili. Ayting, yili? 2020 yil, 53 ming пробег yurib turibdi mashina. Сиденье обогрев, лобовой spiral, Optima Plus degani, ekonomizer bor motorda. ABS bor. Bo'sh balonlar bosilib, ishlari ham to'shalib turibdi mashina. Pulini? Motorlar ham ochilgan emas. Pulini 100 milliondan kelishaman. Kelishiladi. Omon kelishiladi. Telefon nomeringizni ham aytib qo'ying. 91lik 266 06 86. Spark. Poliklari, чехол lari, do'stlar. Ko'rarasizlar.